Siz Instagramda borsiz, lekin odamlar sizni u yerda borligingizni bilmaydi. Qanaqadir sohada mutaxassissiz, ekspertsiz yoki sizning biznesingiz bor, lekin uni Instagramda ko'rsata olmaysiz. Agar sizda shunaqa muammolar bo'lsa, bu video aynan siz uchun. Hozir 20 minutlik videomizda siz Instagramda qanaqa qilib o'zingizni rivojlantirish, biznesingizni, shaxsiy brendingizni qanaqa qilib to'g'ri rivojlantirishni o'rgatadigan 4 ta bosqichni o'rgataman. Videoni oxirigacha ko'ring va bu videoni oxirida sizga eng kerakli, manfaatli, foydali bo'ladigan takliflarimiz bor. Albatta oxirigacha ko'ring. Men sizga mana shu 4 ta asosiy bosqichni o'rgatishimdan oldin ozgina o'zimni sizlarga tanishtirmoqchiman. Mening ismim Umida Abdullayeva. Instagram, shaxsiy brend, SMM sohasida 5 yildan ortiq tajribaga egaman. Samarqand shahrida ko'plab mashhur brendlar, katta korxonalar bilan ishlab kelganmiz va bu tajribamiz davomida mana shu yig'ilgan bilimlarni, ustozlarda o'qigan bilimlarni hozir men sizga o'sha bilimlardan kelib chiqqan holatda bu bosqichlarni o'rgatmoqchiman. Hozirda Instagramda 24 mingdan oshiq obunachim bor va men shu kichkina blogimda men yaxshi daromad qilaman. Ya'ni nima sohalarda daromad qilaman? Xizmat ko'rsatishimiz va kurslarimizni sotamiz. Kurslarimizda men shu o'zimiz ko'rsatgan xizmatlardan kelib chiqqan holatda real case'larni ularga ko'rsatib, ham amaliyot, ham nazariy kuchli bilimlarni berib kelgan holatda hozirgacha 50 dan oshiq o'quvchilarni chiqardik va ularda albatta zo'r natijalar bo'ldi. Bularni yana ko'rsatib o'tamiz va aynan hozir bozordagi top ekspertlar bilan ishlaymiz va ularga 1 oy, 2 oy ichida birinchi ishni boshlaganimizdan juda ham katta natijalar qilganmiz. Ularni odzivlari, ularda qanaqa natija qilib berganlarimiz profilimizda ham ko'rsatib berilgan. Aynan ularga qanaqa instrumentlarni ishlatganimiz va qanaqa podxod qilganimizni qisqacha mana shu videoda ko'rsatib o'tamiz. Aynan bozorda bir xil ekspert bor, ya'ni bir xil xizmat ko'rsatadi, lekin ularning bittasi $1000 topadi, a bittasi esa 1 million so'm topadi. Bunga asosiy sabab nima? Aynan kam daromad qiladigan ekspert, unda ham Instagram bor, lekin u Instagramga qanaqa kontent olib chiqishni bilmaydi. U yerda o'zini qanaqa qilib ko'rsatib berishni bilmaydi. U ekspertlarda yetarlicha bilim bo'lishi mumkin, lekin ularda auditoriya o'smaydi. Ular o'zini bilimi borligini ko'rsatib bera olmaydi. Va ularning xizmati bor, xizmatini sotishda ham juda katta qiyinchiliklari bor, ya'ni narxini ko'tara olmaydi. Agar hozir qimmat desam mijozim ketib qoladi degan qo'rquvlari bor. Aynan mana shularni hammasini qanaqa qilib yengib o'tish kerak va o'zini chekini qanaqa qilib ko'tarish mumkin yoki o'zini ekspertligini qanaqa qilib ko'rsatib berishni esa biz hozir qanaqa etaplari borligini ko'rsatib beramiz. Mana shu muammolarning asosiy sababi bu ekspertlarda shaxsiy brendning yo'qligi. Xo'p, bugun ko'pchilik shaxsiy brend haqida gapiryapti. Shaxsiy brend aslida nima? U qanaqa qilib tuziladi? Qanaqa qilsa insonning shaxsiy brendi rivojlanadi? Shaxsiy brend bu odamlar siz haqingizda bilgan narsa. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, agar siz yo'q bo'lsangiz, odamlar siz haqingizda nima deyishi? Bu shaxsiy brend. Shaxsiy brend sizga nimalar beradi? Birinchisi bu ishonch. Ishonch, ya'ni odamlar faqat bilimga emas, ishonch uchun pul to'laydi. Siz zo'r ekspert bo'lishingiz mumkin, lekin agar sizni insonlar tanimasa, sizga ishonmasa, sizga pul to'lashmaydi. Ishonch esa hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlar. Shaxsiy brend sizga beradigan ikkinchi muhim narsa bu imkoniyatlar. Ya'ni siz qancha tanilganingiz sari, sizga qancha ishonch bo'lgani sari sizga yangi eshiklar ochilishi yana ham osonlashadi va tezlashadi. Ya'ni yangi loyihalar, yangi hamkorliklar, takliflar kabi. Keyingisi bu narx erkinligi. Brendingiz qanchalik kuchli bo'lsa, siz o'z narxingizni o'zingiz belgilaysiz. Ya'ni insonlar sizni qiymatingizni oldindan bilib, ko'rib keladi. Shaxsiy brendning yana bir ustunligi esa siz o'z raqobatchilaringizdan ajralib turasiz. Ya'ni sizni bozorda kuchli brend sifatida tanishsa, sizning raqobatchilaringiz sekin-asta orqada qolgani sari sizning qiymatingiz va hurmatingiz, obro'yingiz oshib boradi. Sizda kuchli shaxsiy brend bo'lganda insonlar har doim sizdan sotib olishni, siz bilan ishlashni xohlashadi. Shaxsiy brendni rivojlantirish hozirgi kunda statistikaga qaraganda eng ko'p ko'riladigan, insonlar eng ko'p vaqtini o'tkazadigan platforma Instagramda bo'lyapti. Shunday ekan, hozir biz sizlarga
qanaqa qilib Instagramdagi profilni, shaxsiy brendni mukammal ko'rsatadigan, ya'ni idealni siz kirganda sizni ekspert sifatida ko'rsatib beradigan akkauntni tayyorlashni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Eng birinchi navbatda bu sizni avatarkangiz, ya'ni Instagramda qo'yilgan sizni rasmingiz. Bu birinchi inson kirganda profilda shu rasmingizga qaraydi. U yoqda mana shaxsiy brend qurmoqchi bo'lganlar qanaqa bo'lishi kerak rasm? Maksimalni sizni tiniq, chotki olingan rasmingiz bo'lishi kerak. Tavsiya qilinadi ko'pincha mana shu bel qismigacha bo'lgan rasm, sizni ko'zingiz, yuzingiz, aftingiz, emotsiyangiz yaqqol ko'ringan fotosurat bo'lsa va u professional darajada bo'lganda yaxshiroq. Hozirda ko'pchilik AI da qilingan rasmlardan foydalanyapti. Agar yaxshiroq AI da pro versiyada generatsiya qilingan rasm bo'lsa bo'ladi, lekin tavsiya qilardim men как ekspert professional fotokamerada olingan o'zingizni живой rasmingiz bo'lgani yaxshiroq. И dal shundan keyin ketadi уже sizni ismingiz. Ya'ni Instagramda ikkita name bor, ya'ni Главный sizni poiskovikdan qidiradigan va ikkinchisi username. Ya'ni siz mana shu sohada nimalar bilan shug'ullanishingiz. Eng tepadagi mana shu ko'rib turgan joyingizda chiqadigan ismingizda siz sohangizdan kelib chiqib ism qo'yganingiz yaxshiroq. Ya'ni ko'pchilik u yoqda mana meniki, например, Umida Abdullayeva, ya'ni meni ism va familiyam. Agar siz doktor bo'lsangiz, DR qo'yiladi, ko'pincha ko'rgan bo'lsangiz, DR Shamsiyeva shu kabi. Yo'inki siz qaysidir sohada bo'lsangiz agar, ko'pchilik aynan sohada poiskovikda tezroq chiqish uchun sohasi bilan birga qo'yadi. Ya'ni Shahzod viza bo'lishi mumkin, Shoh logist bo'lishi mumkin, shu kabi. Lekin men maksimalni, agar siz ekspert bo'ladigan bo'lsangiz, kelajakda siz sotuvlar qilishga, mana kursingizni sotishga, zapuslar qilishga rejalashtirgan bo'lsangiz agar, ism familiya bilan qo'yganingizni tavsiya qilaman. Agar qaysidir xizmat, har doim sotadigan xizmat bo'lsa, mahsulot bo'ladigan bo'lsa, siz imенно mana shu mahsulotingizni ismi bilan yozsangiz bo'ladi. Ya'ni Sarvi Cosmeticsga o'xshagan. Ya'ni siz u ma'lum уже siz kosmetika sotasiz faqat. Agar kelajakda ekspert bo'lishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz yoki уже ekspert bo'lsangiz, ya'ni siz kurslar sotib, shogirdlar chiqaradigan planingizda mana shu narsalar bo'ladigan bo'lsa, siz ism familiyangiz bilan ismingizni yozganingiz ma'qulroq. Keyingi username esa Instagramning mana shu joyda joylashgan bo'ladi. Ya'ni bu yoqda aynan sizni nima xizmatlar ko'rsatishingiz yoki kimligingizni ko'rsatib beradigan narsa. Ya'ni menda bu yoqda hozir Umida Abdullayeva, shaxsiy brend, Zapusk, prodyuser, ssenarist deb yozilgan. Bular nimaga foyda beradi? Nega bunaqa yozish kerak? Aynan sizni qidirgan odam, ya'ni sizni ismingizni hali bilmaydi. Sizni shaxsan mana Umida Abdullayevaligimni masalan meni bilmaydi, lekin unga imенно shaxsiy brend yurg'izish kerak va u kirib poiskovikka shaxsiy brend deb yozganda men birinchilardan chiqib kelishim uchun, ya'ni bu xuddi ключевой слова deydi-ku, kalit so'zlar. Imенно sizni poiskdan qidirganda kalit so'zlar, ya'ni shu so'zlarni yozganda birinchilardan chiqib kelishingiz uchun bu juda muhim. Har bir inson o'z sohasidan, xizmatidan kelib chiqqan holatda mana shu yerda kalit so'zlarni yozish kerakki, inson poiskga kirib uni qidirganda, ya'ni shu xizmat turini qidirganda birinchilardan kelib chiqishi uchun. U bo'lishi mumkin xizmatlar, например, mahsulotlar, sovg'alar bo'lishi mumkin, suvenirlar bo'lishi mumkin, kosmetikalar, parfyum deb yozish mumkin. Biz har bir mana klientlarimizni profillarini olganimizda imенно ular agar ular mahsulot sotadigan bo'lsa, ularning mahsulotini, ya'ni eng top продажadagi mahsulot bo'ladi-ku, eng ko'p so'raladigan mahsulot. O'shalarni ismini yozib chiqamiz. Ya'ni inson agar bu brendni bilmasa, birinchilardan bo'lib bu mana shu narsani qidirganda birinchilardan chiqib kelishiga bu yordam beradi. Keyingi qismi bu bio qismi, ya'ni Instagramda kirganingizda mana shu joyda yoziladigan yozuvlar, bu yerda nimalar bo'lishi shart. Ko'pchilik mana shu bio qismiga e'tibor bermaydi, juda ko'p xatoliklar bo'ladi. Aynan mana shu yer sizni kirganda, birinchi inson kirganda sizdan nima sotib olishi mumkinligi yoki nega bu yerda qolishi, sahifaga nega obuna bo'lishi kerakligini tushuntiradigan joy. Ya'ni bu yerda maksimum 150 ta belgi sig'adi. Mana shu 150 ta belgini siz foydali, unumli foydalangan holatda u yerga eng kerakli ma'lumotlarni yozishingiz kerak. Ya'ni bular nima? Birinchisi sizni kim ekanligingiz. Ikkinchisi kimga qanaqa yordam bera olishingiz.
Uchinchisi esa natija. Ya'ni siz mana shu yordamni kimgadir berganingiz va mana shu bergan yordamingiz qanaqadir natija bergani. Ularni maksimalni qisqaroq qilib, aniq qilib yozishingiz kerak va u yerda siz bilan qanaqa bog'lanish mumkinligi haqida ham qoldirib ketish kerak. Ko'pchilik hozir alohida biodan tashqari silkalar bor. Masalan, Telegram silkalarini qoldirish mumkin, birdan lichkaga o'tkazadigan silkalar qoldirish mumkin. Bundan ham unumli foydalaning. O'zi kirganingizda nastroykada добавить silka deganingizda hozir eng qulay mana shu, chunki direktda ko'pchilik yozganda Instagramni o'zida SMSlar skritiga qolib ketadi, zaprosda qolib ketadi, chiqmay qoladi. Ko'p biznes egalari yoki ekspertlar kelib meni oldimga shu muammo bilan kelishadi. Menga SMS kelmayapti, yo men ko'rmay qolyapman. Shunaqa leadlar, mana sizga insonlar yozyapti, bular lead deyiladi. Mana begona inson yozyapti, uni tez obработка qilmasangiz agar ular ko'p katta ehtimol bilan boshqa kishiga yozadi. Ya'ni kim birinchi javob bersa, o'sha insondan, o'sha ekspertdan sotib oladi. O'shaning uchun mana shu yozuvchiga, mana sizdan sotib olmoqchi bo'lgan insonga tezroq ularga javob olishi uchun siz bu yoqda o'zingizni Telegram lichkangizni yoki adminingizni nomerini, adminingizni Telegramini silkasini qo'yganingiz yaxshiroq. Va mana shu bio qismini esa maksimalni insonlarga tushunarli, sizdan aniq nima olishi mumkinligini ko'rsatib yozishingiz kerak. Keyingisi esa highlights, aktualni deyiladi bizada, mana ruschasida. Highlight mana shu Instagramda biodan keyin pastda reelslar ko'rinishidan oldin tepada birinchilardan bo'lib turadigan mana shu yumaloq kadrlar. Ya'ni bu yoqda nima bo'ladi? Bu yoqqa qanaqa qilib добавить qilinadi? Ko'pchilik biladi, bilmaydiganlar uchun storiesga добавить qilingan informatsiyalar highlightslarga saqlanib qo'yiladi. Bu nima uchun kerak? Highlightslarda nima qo'yish kerak? Highlights bu xuddi menyudek narsa. Ya'ni siz mana restoranga kirdingiz, restoranga kirganingizda birinchi bo'lib sizga menyu beradi. Ya'ni mana shu menyuni ko'rib siz zakazat qila olasiz. Agar ofitsiant sizga menyu bermasa, siz u yoqdan faqat mana osh sotadigan joylarda menyu bo'lmaydi, chunki u yerda faqat osh bor bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q. Siz premium narsa sotmoqchimisiz? Sifatli narsa, ya'ni sizda assortiment bormi va sizdan sotib oluvchilar sizdan aniq qanaqa nima so'rayotganini oldindan bilishi uchun mana shu highlightslar to'lib turishi kerak. Nimaga aynan sizdan sotib olishi uchun. Bular bo'lishi mumkin, mana o'zi qanaqa bo'lishi kerak? Men haqimda. Masalan, agar siz ekspert bo'lsangiz, o'zingiz haqingizda yozing. Ya'ni o'zingiz haqingizda alohida highlights bo'lsin. Siz qanaqa kirib kelgansiz sohaga, sohangiz bo'yicha nimalarni bilasiz? O'zingiz haqingizda mana bir kun olasiz stories, mana men например bo'lishi mumkin yangi akkauntmisizda ochasizda, mana men shu soha yangi akkaunt ochdim yoki men shu sohani boshladim, kelinglar men sizlarga o'zim haqimda aytib beraman deb turib, masalan 4 ta 5 ta stories bo'lishi mumkin, undan ko'p bo'lishi mumkin. Storieslarda o'zingiz haqingizda gapirib berasiz, storytelling formatda bo'lishi mumkin va mana shu hammasini mana shu aktualniga joylaysiz. Va dalshi qanaqa bo'ladi? Natijalaringiz bo'lishi kerak. Ya'ni nima natija qilgansiz shu sohada, nimalarga erishgansiz, bularni ko'rsatishingiz kerak. Bu ham alohida highlights bo'lishi kerak. Dalshi sizning xizmat turlaringiz. Например, nima xizmatlaringiz bor? Bo'lishi mumkin, agar sizda ko'p xizmatlar bo'ladigan bo'lsa, hamma xizmatlaringizni masalan ko'rsatib berib, masalan, ko'p beauty sferada bo'lishi mumkin, qosh qiladi, kiprik qiladi, yana laminatsiya qilishi mumkin, permanent qilishi mumkin. Mana shu xizmatlaringizni nima xizmatlar bor va ular haqida gapirib berishingiz kerak. Price qo'yishingiz mumkin. Masalan, har doim odamlar kirib sizga ko'pchilik mana shu direktdan kirib so'rashga ham uyaladi. Va mana shu price'ingiz bo'lsa, agar sizning narxingiz unga to'g'ri kelsa mijozga, u sizdan to'g'ridan-to'g'ri sotib oladi. Endi u xizmat turiga ham bog'liq. Bor shunaqa xizmat turlari, ularga price yozib bo'lmaydi. Ular birdan birga bir gapirganda yoki kastefda o'z narxini aytish kerak, yoki kichikroq xizmatlar bo'ladi. Ular dostupni, hamma sotib olsa bo'ladigan xizmatlar. U yoqda siz уже price'ingizni qo'yishingiz kerak to'liq qilib. Va dalshi bu yoqda xizmatni fikr, ya'ni sizdan sotib olganlarni fikri. Bu odzov deyiladi. Ko'pchilik odzov deb saqlanib qo'yadi. Fikri desa ko'pchilik endi Instagram ruskiy unaqaga moslashgan bo'lgani uchun odzov deb yozganingiz bo'lib tushunarliroq.
Endi fikr, inson mijozlar fikri desangiz ham bo'ladi, juda uzun bo'lsa ko'rinmay qoladi. O'shuning uchun prosta otziv deb turib, sizdan mahsulot sotib olganlar, xizmatingizdan foydalanganlarni odzivlarini bu video formatda bo'lishi mumkin, SMS qilib yozganda bo'lgan bo'lishi mumkin yoki direktdan javob yozgani, direktdan imенно sizga обратный связь qilib turib, sizni xizmatingizga rahmat deb yozganlar bo'lishi mumkin. Mana shular har doim mana shu aktuallikda to'lib borish kerak. To'lib qolsa yangisini ochish kerak. Chunki har doim yangi odzivlar, yangi sotib oluvchilarni, yangi klientlarni jalb qiladi. Keyingi muhim narsa, siz Instagramingizga joylagan oxirgi mana shu 9 ta postlar, Reels bo'lishi mumkin, post bo'lishi mumkin. Ya'ni ular sizni sotadimi, yo'qmi? Birinchi navbatda shuni kirib tekshiring. Agar ular bo'lmasa, ularni tezroq yarating va maksimalni ularni har doim nazorat qilib turing. Vizuali bo'lishi mumkin, obloshkasi, mana shulari hammasi to'g'ri kelyaptimi? Ya'ni sizni sotyaptimi? Insonlarga ishonch beryaptimi? Maksimalni harakat qiling, качественный narsa qo'yishga. Chunki hozir уже raqobat juda ham kuchayib ketdi va insonlar kundan kunga уже oddiy narsa ko'rishmayapti. Odamlarni oddiy kadrlar bilan, oddiy qanaqadir do'y postli kadrlar, videolar bilan ularni уже jalb qila olmaysiz, ularni chaqira olmaysiz. Odamlar maksimalni уже kichkina summadagi narsa bo'lsa ham качественный sifatli narsada ko'rsatilgan, sotilayotgan narsalarga e'tiborlarni qaratishyapti. 3-qadam esa bu content strategiyasi. Ko'pchilik mana shu yerda xato qiladi yoki faqat sotadi, ya'ni kelib qoling, bizda bunaqa, buni sotamiz, buni sotib oling, bizdan buni sotib oling, yoki ba'zilar umuman sotmaydi. Faqat qanaqadir gaplar gapirib chiqishadi, qanaqadir oldi qochdi gaplar bilan chiqishadi, lekin mahsulotlarni taklif qilishmaydi. Kontentda balans bo'lishi kerak. Aynan shu balans orqali siz sota olasiz. Ya'ni bu degani muntazamlik hammasidan muhim. Ya'ni mana sotganingizda siz birinchi navbatda berishingiz kerak, keyin esa уже so'rasangiz bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? Mana 60% foydali kontent qilish kerak. Ya'ni bepul qiymat berish kerak, maslahat berish kerak, dars berish kerak, yo'l yo'riq ko'rsatish kerak yoki ular uchun kerakli bo'lgan informatsiyalarni bepulga berib turish kerak kontentda. Va bular sizni ko'rayotgan auditoriyaga ishonch beradi. Keyingisi esa 30% shaxsiy hayot. Ya'ni sizni hayotingiz qanaqa, bosib o'tgan yo'lingiz, qiyinchiliklar, qanaqa kelgansiz, nimalar bo'lgan, sizni g'alabalaringiz va muvaffaqiyatsizliklaringiz bo'lishi mumkin. Bu insonlarda, auditoriyada sizga nisbatan yaqinlikni hosil qiladi. Va 10% sotuvchi kontentlar bo'lishi kerak. U bo'lishi mumkin sizni xizmatingiz, mahsulotingiz, takliflaringiz bo'lishi mumkin, darslaringiz bo'lishi mumkin. Faqat birinchi navbatda siz berasiz, keyin esa darslaringizni taklif qilasiz. Ya'ni xizmatingizni taklif qilasiz. Bu kontent turlari sizga pul olib keladi. Siz qanchalik baland qiymat bera olsangiz, ya'ni ko'proq qiymat bera olsangiz, siz shunchalik qimmatroqga sota olasiz. 4-qadam bu xizmatni qimmatga sotish. Ya'ni narx bu brenddan keladi, bilimdan emas. Agar sizni bilimingiz ko'p bo'lishi mumkin, lekin uni siz Instagramda taqdim eta olmasangiz, ko'rsatib bera olmasangiz, sizdan qimmatga sotib olishmaydi. Ya'ni kuchli brendingiz bo'lsa, siz yuqori narxda, qimmat narxda sotishingiz mumkin. Qimmat narx esa bu premium mijozlar degani. Brendsiz ekspert har doim arzonga sotishga majbur. Chunki narxini boshqalar belgilaydi, ya'ni klient keladi, uni brendi bo'lmagani uchun men shuncha narx beraman, qilib bering deydi. Bu mijoz ketib qolmasligi uchun xo'p deydi. Ikkinchisi, hammaga, любой odamga xizmat ko'rsataveradi, chunki pul bo'lsin deydi. Dalshi raqobat bilan har doim kurashib keladi. Har doim nima qilsam ekan, masalan, o'ziga o'xshagan ekspert qaysidir narxda sotsa, bu undan ham narxni past qo'yadi yoki nimadir qo'shib beraman deydi. Har doim raqobatlashib yurish kerak va yana ko'p mijozlarga xizmat ko'rsatishi mumkin, lekin daromadi kam bo'ladi. Kuchli brendli ekspert esa narxini o'zi belgilaydi. Uni ideal mijozlar o'zlari qidirib kelishadi. U ekspertga raqobat ta'sir qilmaydi. Kam mijoz bilan ishlasa ham ko'p daromad qilaveradi. Buni hammasini sizga kuchli brend, kuchli shaxsiy brend beradi.
Yana bitta narsa, agar siz narxingizni past qo'ymasangiz, boshqa odamlar siz narxingizni past deb o'ylamaydi. Siz narxingizni baland qo'yishingiz uchun esa sizga albatta shaxsiy brend kuchli bo'lishi kerak. Sizni o'zingizga bo'lgan ishonchingiz baland bo'lsa, siz ham o'z xizmatingizga qo'rqmasdan yaxshi narx qo'ya olasiz. Men aynan mana shu shaxsiy brendni qanaqa qilib to'g'ri va reputatsion qilib qurishni o'z kursimda o'rgataman. Bu kursimiz 2 oy bo'ladi va kurs davomida nimalar o'rgatiladi? Sizga reputatsion shaxsiy brendni qilishni yo'llari, qanaqa qilib o'zini taqdim qilish, raspakovka qilish, strategiya qurish, qanaqa qilib to'g'ri zapusк qilish, o'z mahsulotini qanaqa qilib qimmatga sotish va ba'zi bilimlar bo'ladigan mobilografiya bo'yicha, stories making bo'yicha, marketing, target darslari to'liq o'rgatiladi. Bu kursdan siz o'zingizni o'sha kursga kelib boshlaganingizda o'z shaxsiy brendingizni noldan qurib boshlaysiz va bunga men o'zim polni ko'rib sizga yo'nalish beramiz. Ya'ni qanaqa qilsangiz siz ko'pchilik o'zi shaxsiy brend qilganda nimada xato qiladi? O'z pozitsiyasini to'g'ri tanlay olmaydi. Biz bu kursda sizni birinchi navbatda o'z pozitsiyangizni, nishangizni aniqlab olamiz va shunga qarab sizni shaxsiy brendingizni rivojlantirishda kerak bo'ladigan barcha bilimlar o'rgatilinadi. Va mana shu videoni agar siz shu yo'g'igacha ko'rgan bo'lsangiz, siz uchun ajoyib taklif aytganimiz bu raspakovka. Ya'ni mana shu ekspertlarimda zo'r natija bo'layotganining eng asosiy sababi bu kuchli raspakovka. Ya'ni raspakovkada biz sizni ochamiz. O'zi siz nimada kuchliligingizni, sizda nima qilish kerakligini polni oldindan strategiya qilinadi. Va bu raspakovkadan keyin qilinadigan jarayon. Biz mana shu raspakovkani birgalikda qilib turib, sizni aynan pozitsiyangizni aniqlaymiz va siz uchun strategiya tuzamiz. Mana shu videodan kirib, video pastida havola bor. Shu havola orqali o'tib, siz ro'yxatdan o'tsangiz, kursimizga yozilganlarga, birinchi bo'lib 10 ta yozilgan insonlarga raspakovka qilib beriladi. Aynan men bilan birga-bir konsultatsiya bo'ladi va raspakovka bo'ladi. Mana shu yo'qdan o'sha sizni bozordagi eng kuchli shaxsiy brendi bor ekspertlardan bo'lishingizga bo'ladigan ilk qadamlarni birgalikda qo'yamiz.